Assalomu alaykum. Tezkor yangiliklar UZ kanalida O'zbekiston va jahon yangiliklari. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Toshkentda muzqaymoqdan ommaviy zaharlanish yuz bergan. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Video keng tarqalishi uchun video ostida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Toshkent viloyatida muzqaymoqdan ommaviy zaharlanish yuz berdi. Olmaliq shahrida muzqaymoqdan ommaviy zaharlanish holati bo'lgani haqida xabarlar tarqaldi. Bu haqida shahar hokimligi sanitariya boshqarmasiga tayangan holda rasmiy ma'lumot berdi. Qayd etilishicha, Olmaliq shahar yuqumli kasalliklar shifoxonasiga 36 nafar bemor zaharlanish tashxisi bilan yotqizilgan. 15-avgust holatiga ularning 31 nafari ahvoli yaxshi bo'lgani sababli uyiga ruxsat berilgan. Yana 5 nafar bemor davolanishda, ahvoli o'rtacha ekanligi aytiladi. Undan tashqari, Ohangaron tibbiyot birlashmasiga shu tashxis bilan yotqizilgan 13 nafar bemor mavjud. Ularning holati o'rtacha og'ir. Muolajalar davom etmoqda. Hurmatli tomoshabinlar, biz sizlarga shunchaki yangiliklarni ulashamiz. Bu uchun kanal ma'muriyati va adminlarni aybdor qilish shart emas. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.